Yaxshi kimda bor? Besh ekas! Qo'yinglar! Onasini emsin, qo'yib beringlar! ابويا والدمع يهدى يا ابويا وليه زيادة في Feruz og'amgada! الدمع Qidirganda beshik chiqmasa yapmasin emsin. Kimda bor oxiriga qo'yishga joydagilar? Kimda bor? Bitta beshik beringlar! Kimda bor beshik sakalar, onalarni emsin. Onasini emsin bitta beshik oxirida kimda bor? Yo'q, Feruz og'a! To'xtamayapti bitta qarab. Kimda bor og'ajonlar, kimda oxirida beshik bor? Qo'ymasdan yozinglar, iltimos sizlardan. Nega to'xtamayapti TikTok? Yo'qma, yo'g'alar kimda bor? Yozinglar jonaklar, kimda bor? Onasini emsin, kimda bor? Semara Max 5x bormi, do'stim? Godzilla kimda bor? Yozinglar akalar. Oxirgi 20 sekundda qo'yishi kimda 5x bor jon akalar, yozinglar. Qo'ying bo'lsa darazo, qo'ying og'a. Bo'lsa qo'ying jon aka, qo'ying bor. Voy og'ajonim! Voy og'ajonim meni! Rahmat! 5x bor akalar. Dum dum takita dum dum takata it dum dum takita dum dum takata Bella! Dum dum takata it Feruz красавчик og'a! Takit dum dum takita dum dum takata it dum dum takita dum dum takata it dum dum takita dum dum takata dum dum takita dum dum takata Turib ham onasini emdirib yozgan bo'lar ekan bu odam. Dum takata. Feruz og'a number one. Rahmat og'ajonim. Bu odam yondirib yubordi akalar. Arablar bilan bir o'zi solishdi bu odamni. Tengma teng solishdi bir o'zi. Onasini emsin 1 million boshda 500 ming. Dum dum takita dum dum takata it dum dum takita dum dum takata it dum dum takita Feruz og'a.